Assalomu alaykum hammaga. Mana shu Turkmondan qo'ygan Matiz Gentra'mizda tayyor bo'ldi. Bu Gentra'ni ham polni salon qilib berdi. Mercedes 205, Mercedes 205 va Mercedes AMG qo'yib o'rnatib berdi. Tablo podsvetkalar qilindi, tarpetka ko'ji, obshivkali ko'ji qilib berdi. Xo'p, bitta-bitta mana ko'rsatib o'taman. Birinchi mana sideni upravleniya knopkasi mana bu yoqda. Mana pameti. Mana knopkalar hammasi ichida abagrif knopkasi. Hammasi o'zini o'rnida, Mercedes o'xshab ishlaydi. Oranj yonadi podsvetkasi 205 bo'lgani uchun. Obshivkani mana bu chastiga ko'ji qilib berdi. Aurora ko'jadan. Yaxshi ko'jadan qilib berdi. Mana ichidagi chop tushirib. Choplari ham tekis chiqqan, yaxshi chiqqan. Mana ko'ji va xrom knopkalar. Knopkalar ham qo'yib o'rnatib berdi hammasini. Saloniga keladigan bo'lsa, mana 205 sedanasi. Chotka tushyapti Gentra'larga, boshqa mashinalarga ham. Sedanani hamma knopkalari ishlaydi, upravleniyasi mana obshivkada. Mana uchastkalari kirib chiqadi. Ya'ni full sedanani elektronik hamma knopkasi. Xo'p, Mercedes qo'yildi, AMG rul. Sensor knopkaligi. Bu mana tarpetkasi ko'cha qilib berdi bu mashinani. Aurora ko'chadan. Mana mashinadagi chop tushirib qilib berdi. Choklari ham tekis chiqqan, o'ynab ketmagan. Xo'p, mana tablosini ham ko'rsatib o'taman. Tablolari sonlarni oq qilib berdi, qolgan joyi oranjiy qilib qilib berdi. 205 sideni upravleniya knopkalari oranjiy bo'lgani uchun polni Mercedes salonga o'xshatib oranjiy yonadigan qilib qo'yib berdi. Mana rul. Rulni ham hamma knopkasini shu panel magnitofon gullab berdi. Balampaslari umuman olganda hamma narsasi ishlaydi. Klimat kontrol qo'yib berdi. Klimat kontrolga xrom bilan biriga xrom qilib qo'yib o'rnatib berdi ularni ham. Podsvetkalarni oranjiy qilib. Mana 205 bar. 205 barni mana hamchasini diamond qilib berdi. Gentra audio saloniga moslab. Mana bu xrom va Malibu X-Force qo'yib o'rnatib berdi. Malibu X-Force yaxshi tushyapti. Xo'p, joystick mana magnitofonga ishlaydi. Joystick hamma knopkalar ishlaydi. Mana bu knopkasiga luk ulab berdi. Luk ochib yopadi. Mana bar ro'zi mana buni bossa ochiladi. 205. Mana sideni upravleniya knopkasi mana obshivkaga qo'yib berdi. Bo'sha qilib. Mana sidenani o'zi 205 sidenasi. Chotki chiqyapti. Bar mountida tepinchasi bo'ladi. Cho'nchagi mana bu yerda perekrutilar ham bor. 12 volt. Sideni orqalarini ham ko'rsatib o'taman. Mana orqalari chotki tushadi Gentra'larga. Mana 205 bar. Mana tepadan ko'rsataman salonni. Chotki chiqyapti, xudo xolisa kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, nomer qoldiramiz, telefon nomer, telefon qilib kelsanglar chotki qilib qo'yib o'rnatib beramiz. Max tuning bizdan uzoqlashmanglar.